Yağmur yağar, yağar armanım. İki kuzum, iki osmanım. Minin yakşım, minin yamanım. Osman yığlar, sizni sağınır. Bardoşlarını sındırar yağmur. Bağrımda gam undırar yağmur. Kuz yaşımdan gün korar yağmur. Arman yığlar, sizni sağınır. Kuzlarımdan kuzlarınız kalıp gitti. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz seyir tomoshabin do'stlar. Assalomu alaykum sevimlining sevimlilari. Sizlar bilan yana o'sha manzilda sevimli telekanal orqali uchrashib turganimizdan behad xursandmiz. Lolaxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum Samandar aka. Sog'ingiz yaxshimi? Kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Va nihoyat sizning xonadoningizga ham yetib keldik. Va nihoyat. Ana shu filmimiz, kinoyimiz boshlangandan beri qidiraman sizni. Uyingizni mana bugun topib keldik. Xorazmdan qidirgansiz-da? Xorazmdan qidirganman, bugun topib keldik. Bugun biz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Lola xonim Ahmedova xonadonlarida ijod xonalaridamiz. Mana bugun sozanda yigitlar bilan birgalikda yaxshigina tayyorgarlik qilingan saxovat va ko'mak
marafonu doirasida o'tkazilayotgan onlayn konsert dasturimiz bugun Lola xonning uylaridan olib olar ekan. Lola Ahmedova deganda men uchun birinchi o'rinda yaxshigina ovozi bor, ko'zda chiroyli bir nuri bor qiz yodimga tushadi. Sababi bizni birinchi shu filmga birgalikda duetda bir filmga taklif qilishgan paytda rejissyorimiz kim bor bir qo'shiqchi qizlardan bir ko'nglinga yoqadigan biron bir qiz bormi? Sevishganlarning rolini o'ynashingiz kerak. Uning uchun sen ham bir senga yoqadigan simpatiyang bor bir qiz bo'lish kerak. Bo'lmasa qiyin sevgini o'ynab berish deganda bir qiz bilan bir qiz taniyman, lekin men unaqa ko'p suhbatlashmaganman. Lekin yaxshigina ijodi bor, yaxshigina ovozi bor deb shunda Lolaxonni men maslahat berganman va Lolaxon bizni yuzimizni yori qilib ishonchimizni oqlab berganlar. Estidigan bo'lsak juda ham estidigan nimalarimiz ko'p. Undan tashqari qancha-qancha ijodiy birgalikda hamkorliklar bo'ldi, ashulalar yozildi. Xo'sh, karantin qanday o'tyapti va Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz muxlislarimiz. Karantin hamma qatori shu uy bekasidek, bolalarim bag'rida, oila bag'rida shu pishir kuydir deydi. Ayol kishi nima qiladi uyda? Faqat oshxonadan chiqmaydi. Bolalarimizni tarbiyasi bilan qolaversa shu kitob o'qishga fursat bo'ldi. Bir nima deydi yillarimizni bir sarf hisob qilishga kimidir xafa qilib qo'ygan bo'lsak shularni bir o'ylashga bir fursat bo'ldi albatta uzr so'rashga albatta, albatta. To'g'ri endi bilib bo'lmaydi chunki karantinda ham yaxshi tomonlari bor demoqchimanda albatta juda bir odam salgina bir oqibat ko'tarilgan bo'lishi mumkin shunda bir odamlarni qadriga yetishni o'rgandik qarindoshlarni juda ham sog'indik. Ba'zida bo'ladi-ku, hali bilib bilmasdan noshkurlik qilib qo'yamiz, ishlab yurgan paytlarimiz charchadik, unaqa-bunaqa deymiz, lekin ishlab yurishim, mana shu bemalol bir kezib yurishim, odamlarga yaxshilik qilib, qarindoshlarning holidan xabar olishim bir juda ham bir katta baxt ekanligini juda ham esimizga solib qo'ydi bu karantin. Shuning uchun karantinni bu bitta yaxshi tomonlardan dars deb o'ylayman. Hozirgi paytda ayniqsa siylay rahim va qarindosh urug'dan xabar olish to'g'risida tinmay iftorlik vaqti boshlanishidan oldin imom xatiblarimiz juda ko'pchilik aynan bu to'g'risida ko'p narsalarni gapirishyapti. Shuning uchun biz ham mehr-oqibatli bo'lishga harakat qilamiz. Hozirgi paytda qolaversa butun O'zbekiston xalqi jon kuydirib o'zini jonajon yurtdosh dindoshi o'zini ham yurti uchun hamma jon kuyduryapti. Nima to'g'risida gapirayotganligim albatta hamma his qilib turibdi, hamma tushunib turibdi. O'ylaymanki bu kunlar ham o'tib ketadi. Ko'rgan kechirganimiz shun bo'lsin. Bundan buyog'iga faqat xalqimizda yaxshi kunlar, yaxshi to'ylar bo'lsin. Sevimli telekanali ijodkorlari ham karantin paytida muxlislarimizni, xalqimizni kayfiyati chog' bo'lishi uchun tushkunlikka tushmasdan, aksincha inson qancha yaxshi kayfiyatda bo'lsa, sog'lig'i bemorlikka nisbatan immunitetni yaxshi shakllantirar ekanda. Immun tizimlari zo'rishar ekan. Buni mendan ko'ra siz yaxshi bilasiz. Chunki meditsina borasida juda ko'p maslahatlarni Olaxondan olib turaman. Xo'p, bugun demak, sara qo'shiqlarini o'ylaymizki, mana shu sozanda yigitlar bilan bularning ichida avvalgi proyektlarimizda qatnashganlarni ham ko'ryapman, lekin qatnashmaganlarni ham. Albatta, bitta-bitta qatnashyapti. Yoki bular yo'q, endi mana shu karantin munosabati bilan endi terma qilishga majbur bo'ldik. Albatta, terma har bitta guruhdan iltimos qildik, yo'q deyishmadi, rahmat yigitlarimizga. Bugun nafaqat Lolaxonga, demak, balki sozandalarimizni ham mohirligiga bugun bir baho beramiz. Bel bog'laymiz, hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. O'rtoqlar, bugun demak, onlayn konsert dasturimizda O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Lolaxon Ahmedova. Sizga omad tilaymiz. Rahmat. Hayajonlarni yig'ishtirgan holda. Rahmat. Bemalol o'zingizni uyingizdek his qilavering. Rahmat. Xo'p bo'ladi. Albatta, jonli tarzda bo'lgani uchun, onlayn tarzda bo'lgani uchun albatta hayajondan hayajonlanmasdan iloji yo'q. Lekin shunday bo'lsa-da, biz mana sizni ko'rib hayajonim ancha bosildi. Xush kelibsiz avvalambor Samandar aka. Ko'rib xursand bo'ldik. Barcha yurtdoshlarimizga yaxshi kayfiyat tilayman. Mohir Ramazon hammalarga muborak bo'lsin. Mana hozir butun dunyoda hammani bir sarosimaga, vahimaga solgan bu koronavirus pandemiyasi hammani bir tashvishga solib qo'ydi, lekin mana hozir bizni yurtimizni ham bu narsa chetlab o'tmadi, lekin hozirgi kunga kelib 70% demak tuzaldi deya olamiz. Xudo xolasa bu bilasiz, mana shu karantinda pandemiya, koronavirus degan gaplardan to'g'risi bezib ketdik. Xudo xolasa bu gaplarni ham biz leksikonimizdan chiqarib tashlaymiz degan umiddamiz. Unutamiz xudo xolasa. Hamma yaxshi kunlarimiz oldinda. Navbatni qo'shiqqa beramiz. Marhamat, sizlar uchun sog'intirib qo'shig'i. Sog'intirib. Marhamat. Marhamat. Marhamat.
qalbimni Sevgin sana bin küyge solar Köpeytirip yüz derdimni Karaşların aklım olar Hayran etip bana kalbimni Sevgin sana bin küyge solar Köpeytirip yüz derdimni Borgan sari beyladay mani mani içim yanar sevgim aytolmay Gökde mi sen yerde mi kuyaşta mı ayda mı küydüm kuyaninge barmay Sağıntırıp borgan sari beyladay mani mani içim yanar sevgim aytolmay Gökde mi sen yerde mi kuyaşta mı ayda mı küydüm Uçmaz bulup alav yanar Kütken yarım yüzde Sağıntırıp borgen sarı Feyledin manı manı İçim yanar sevgim aydalmay Gökde mi sen yerde mi Kuyaşta mı ayda mı Küydüm kıyan inge barmay Sağıntırıp borgen sarı Sanatkarlardan sizi kim Barbie'ydi çakırdı bilesin mi? Bilemem. Kim? Agar adashmasam Sarban guruhu Farhod aka. Farhod Saidovdan eng birinchi omad va kuch quvvat tilaklari. Rahmat Farhod aka. Har soniyada kuzatib boradi Farhod aka. Rahmat. Biz esa konsert dasturimiz davom ettiramiz badiiy maydonimizda Lolaxonim Ahmedova. Hozirgi ijro etiladigan qo'shig'imiz juda ham ko'p talab istaklarga binoan shaxsan o'zimni Mashhurbek degan do'stimiz bor san'atda juda ham Rahimjonovmi? Rahimjonovdan ham juda qattiq talab bo'lgan. Hamma muxlislarimizning iltimoslariga talablarga binoan yolg'izgina qo'shig'ini ijro etib bersak. Marhamat. Marhamat. Gap yo'q.
Keyin bir shoq ashulani joiz deb topdim. Yigitlarimiz bilan marhamat. Ey sevgilim qo'shig'i sizlar uchun azizlar. Marhamat. Oh, oh, oh.
aşkta misli divana. Medani tu mero medani, bu dil u can aşık budam pinhana. دانستی ولی یه بارم گریه کنم چرا زار کرده مرا فقط دلم شده باستیرم با تو بودم سایه نظر داشتی کفایم اکنون مگر کفایت بارم Tomaşa bin dostlar bana hatlarımız tohtama yaptı Lala Khan. Lakin bir yerde çok kopçilik. Demek ki Lala Khan canlı icra kılma yaptı. Dırsal iş anışma yaptı. Yani de kıska vaktinin içi de sazandalar bilen tergerlik kılıp korulgen ve kaysıdır ulgur gene gene sazandalar çalış yaptı. Ulgurma gene gene minusof ki işletme Elbette. Yaptı. Lakin avaz canlı gibi yaptı. İş anmasaylar mesela kendi bunu da kılamız. Ben bir tane bir tek hat var da. Muhabbatım sen filmdeki koşuldan icra eti birin. Degen talep var. Şu muhabbetim sende ki koşuldunuz vardı ki o. Şu aşırılarını az yine jirakı versiyiz. Keter Borsay'ın koşulunu demek soruşken eken. Keter Borsay'ın, bu koşulumuzu Surxondaryoliklerden hem talep çıkken. Surxondaryolilerim için, muhlislerimiz için. Mayla. Şu kakagen muhlislerimiz için hem. Lekin bu dasturumuzda yoktu bu koşul. Madide akapella dedik ki biz. Akapella talep. Muhlislerimizi. Hani az yine icra kalbim. Keter bul, keter buldin, keter buldin, keter buldin. Kayıt olmayın, kaytmayın. Kalbim mümkün, ayt olmayın, aytmayın. Kalbim çorlar, bulsa hanki ne tayin. Keter bulsan, bakmay ket yar artingem.
parvo qilma ko'zlarimning yoshiga ne savdolar tushmas kishi boshiga lekin yolg'iz suygan gün bardoshimga ketar bo'lsang boqmay ket yor ortinga ko'zlaringdan suratimni tilib ket ko'ksingdagi taqqan gulim yulib ket hayollaring tilka tilka qilib ket ketar bo'lsang boqmay ket ko'zlaringdan suratimni tilib ket ko'ksingdagi taqqan gulim yulib ket hayollaring tilka tilka qilib ket ketar bo'lsang boqmay ket. Peng ovozingizga ovoz qo'shing. Rahmat. Yo'q, olqishlar bormi? Yo'qmi yigitlar, o'zingizlar. Rahmat. Baraka topinglar. Hozir reklama blokimizda efirga uzatilgan Ilhaq filmining rolikini birgalikda tomosha qildik. Ilhaq filmi Jahongir Ahmedov rejissyori va bu film G'alabani 75 yilligiga bag'ishlangan film. Ya'ni 2-chi jahon urushida 5 ta farzandini yo'qotgan Zulfiya Zokirova ismli ayol 5 ta farzandini ham urushga jo'r kuzatadi vatan himoyasi uchun. 5 ta farzand ham qaytmaydi. Va kelinlarini matonat bilan shunaqa vafodor bo'ladiki, kelinlari hattoki kelinlari ham o'sha o'zini turmush o'rtoqlariga vafodor bo'lib qoladi, boshqa turmushga chiqmaydi. Vatan uchun ketganini, ya'ni hamma shunaqa paytda birdamlik bilan bitta mushtdek bo'lish ekanligini Zulfiya nima deydi shu Zokirovani timsolida ko'rish mumkin. Aynan bu film yaqin kunlarda premyeralarga mo'ljallangan. Nasib etsa albatta ko'ramiz birgalashib. Juda ham ajoyib film chiqqan. Ko'rdinglar mana jonli ijro bo'lyapti. Ashullar ishondinglar deb o'ylayman endi. Yo ishonmasanglar men ham jonli ijro etib berishim mumkin. Masalan, o'zim yaxshi ko'rgan ashullarimdan ozgina xirgoy qilib sozandalar ozgina yordam bering. Ozgina. Chiroyli chiqadi-da. Biz endi shunchaki muxlismiz Jahongirga va ashulalarini yaxshi ko'ramiz. Shuning uchun yaxshi ko'rib kuyladik. Buni yaxshisi to'liq holatini Jahongirga o'zini taklif qilganimizda eshitib ko'rasizlar. Albatta. Davom etamiz konsert dasturimiz sizlar uchun va demak yana shu qo'shiqga navbatni bersak, bo'lsa shu qo'shiq bo'lsa yaxshi bo'lardi. Ozarbayjoncha qo'shiqlarimizdan Aysilizada repertuarlardan Yandirding qo'shig'ini ijro etib bersak. Ya'ni Yandirding. Yandirding. Yandirib yuboring bo'lmasa. Marhamat. Ketdik. Boshladik. Güzelim kalbimle bağlıyım sana Aziyet eder mi seven sevene Güzelim kalbimle bağlıyım sana Aziyet verer mi seven sevene Yandırdın ya beni aman Ey kaşları keman Beyni darda salan yar Sensiz yaşayabilmem Ey sevgili canım Sev aşkına inan Yandırdın ya beni aman Ey kaşları keman Beyni darda salan yar Sensiz yaşayabilmem Ey sevgili canım Sev aşkıma inan hey!
yandırdın yar beni aman, ey kaşlar keman, beni darda salan yar, sensiz yaşayabilmem, ey sevgili canan, sev eşkime inan. Yandırdın yar beni aman, ey kaşlar keman, beni darda salan yar, sensiz yaşayabilmem, ey sevgili canan, sev eşkime inan. İsmini çıkarıp koydum. Ahırda. Köpçilik muhlislarımız bu koşuğumuzu hem talep kılışken. Albatta eski koşuk, lakin eski buluşu kıramasından şu yüreği muhlislarımızı yüreği yakın bu koyan koşuk iken bunu hayat deydiler. Merhamet. İçlerin yeydiler.
Nima deb nomlanadi keyingi qo'shig'imiz? Hozirgi ijro etilgan qo'shig'imiz Alamlarim deyiladi yoki yo'q yo'q desa ham bo'ladi. Alamlarim yo'q. Qo'shiqlarimizdan. Alamlarim yo'q yo'q. Yo'q alam, gap yo'q. Ketdik, alamlarim tamam. Ketdik, marhamat. Sizlar uchun. Merhamet, başlayımız, devam ettiramız. We'll be right back.
canım boş. Nuştar bedme foyda ne dare canım boş. Ruh namayan kunuyin mahi şebe tabanım boş. Bu yerda biz qarqolda va'da berib qo'ydik-ku, duet ijro etib beramiz deb. Aha. O'shaning uchun endi duetni aytib beraylik, endi va'daga vafo qilib. Albatta, albatta. Xo'sh, nima aytsak bo'ladi? Keling, menda bitta taklif bor. Olaxon. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, xalqimiz sevimli san'atkori G'iyos akam Boytoyevni onasi bor odamlar hech qachon qarimaydi. Ashulalari bor. Bu haqiqatda juda ham to'g'ri yozilgan.
Xudoga shukr, mana ko'ryapsizlar ikkita insonni timsolida. Onasi bor odamlarni qarimasligini. Baxtimizga onalarimiz doim sog' bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin, onalarimiz sog' bo'lsin. Qo'ldan kelgancha mana shu qo'shiqni bo'lmasa ijro etib beramiz. Tayyormisiz, yigitlar? Marhamat. Yurak yursan Ko'nglim qo'shiq istaydi Yurak qayg'u bilmaydi Onasi bor odamlar Hech qachon qarimaydi Ko'nglim qo'shiq istaydi Yurak qayg'u bilmaydi Onası bor odamlar hech qachon qarimaydi O'zing deyman Yagonam o'zing deyman Koshonam o'zing deyman Yagonam o'zing deyman Atrofimda har kuni Parvonam o'zing deyman Atrofimda Kulib yursan Qayg'udan yiroq yursan Ko'nglim qo'shiq istaydi Yurak qayg'u bilmaydi Onasi bor odamlar Hech qachon qarimaydi Ko'nglim qo'shiq istaydi Yurak qayg'u bilmaydi Onasi bor odamlar Hech qachon qarimaydi Onasi bor odamlar Hech qachon qarimaydi Hozirgi ijro etiladigan qo'shig'imiz Samandar aka, mana hozir hammamizga ham xabarimiz bor. Hozir mana shu pandemiya dedik, mana xalqimiz ozgina sinovli kunlarni hozir boshdan kechiryapti. Mana kuni kecha shu Sardobada bo'lib o'tgan mana shu talafotlarda jon jahdi bilan xizmat qilgan yigitlarimiz, aka-ukalarimiz bor. Shulardan Mudofaa vazirligi jonkuyarlari Milliy gvardiya yigitlari,
İçki işler, xodimlari, MCS xodimlari, hammalari bular 24 soat xizmat qilishdi, yordamlarini ayamasdan. Biz endi karantin bo'lgan bilan ba'zi bir zaruratlar bilan tashqariga chiqishga to'g'ri kelganda ko'rdik, shu yomg'ir yog'adimi, shu shamol bo'ladimi, oftob bo'ladimi, ular 24 soat turib xizmat qilishdi. Bularning xizmatini bilmasak albatta noshukurlik bo'ladi deb o'ylayman. Sizlarning xizmatlaringizni oldida biz doimo ta'zimdamiz. Sog'-salomat bo'linglar ilohim. Farzandlarının rahatını korup yürüyler. Hazır ki icra etiladigan qo'shig'im. Gerçi hali uncha tayyor bo'lmasa da, lekin ularga mana shu qo'shig'imda inindim Samandar aka. Mart yigit deb nomlanadi. Mana shu shu yigitlarimiz, akalarimizni timsolida mart yigitlarimizga bag'ishlamoqchiman. Gap yo'q. Marhamat. Mart yigit qo'shig'i. Barcha mart yigitlarga. Sizlar uchun. Yigit el yurtiga posbon bo'lur qalqon bo'lur shiddati shaxti ulug'vor davrlari doston bo'lur mart yigit el yurtiga posbon bo'lur qalqon bo'lur shiddati shaxti ulug'vor davrlari doston sabab tuproq gulgun gulshan bo'lar bo'ston bo'lar mamlakat tinch u farovon o'g'lonlar bedor uchun jonni sadqa qilsang arasiz sizdek yigitlar bor uchun mart yigit el yurtiga posbon bo'lur qalqon
Endigi qo'shig'imizni barcha xalqimizga taqdim etamiz. Ya'ni shu qo'shiqlarimizni davom etamiz. Marhamat, talablarga binoan, ko'pchilik muxlislarimiz talablarga binoan yana bitta xorazmcha qo'shiq sizlar uchun. Davom etamiz. Qani, marhamat. Yetlay, balay, balay. Rahmat Simandar aka. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Konsertimiz zo'r bo'lyapti va muxlislarimizni iltimoslarini ham inobatga olmay ilojimiz yo'q. Farhod aka ham yuqorida so'raganlardek bir Samandar o'zidan ham biron bir aktyorski nimalardir eshitaylik, matmusalardan eshitaylik deganlari uchun hozir nima deydi? Yigitni so'zi qaytguncha shaytonni bo'yni uzilsin deydi. Matmusalardan so'raganlar, shuning uchun bitta matmusa ijro etib beraman. Agar sizlarga ma'qul kelsa, o'rtoqlar qarsak chalamiz. Kelmasa chalmaymiz. Agar yoqmasa ham qarsak chalvoraveringlar. Chalvoraveraylik. Ha, chunki poddeshka doim kerak, baribir qo'llab-quvvatlash doim kerak. Demak, Mikrofon kerak emas sizga? Mikrofon mana shu mikrofonning o'zi yaxshi chiqyapti. Mana yaxshi chiqyapti deb o'ylayman. Endi mikrofon bo'lsa sal xalaqdan beradi-da. Demak, Erkin Vohidov. Matmussaning dutori. E'tibor bilan eshitamiz o'rtoqlar. Jo e'tibor talab bo'lar ekan demaylar, tag'in. E'tibor bo'lsa yaxshi de. Matmussa qo'y sotgani shaharga kelib qoldi. Qaytishda bitta qo'yni puliga dutor oldi. Uyga kelib yo'lakka bog'ladi-yu otini zavqi sig'may yurakka chaqirdi u xotinni. Dedi. Mana xotin ko'rib qo'y. Mana uni dutor deydi. Mana. Mana bog'ichni parda, mana ipni tor deydi. Mana quloq bu harrak. Ya'ni eshak boladir. Shaharlik uni bunday qilib chaladir. Munojot deb nomini matmussa kuy chalibdi. Quloq solib xotini rosa qoyil qolibdi debdi. A tuzik shaharlik yaxshi chalg'o beribdi. Faqat bitta narsaga aqlim yetmay turibdi. Bir paytlar bobomda ham shunday chalg'o bor edi. Esimdan adashmasam o'sha ham dutor edi. Lekin u chalmay turib qulog'ini burardi. Barmog'i ham mana u ip ustida yugurardi. A sen bo'lsa bitta joyni tutgancha qolaverding. Bir xil tingir-tingirni qo'ymasdan chalaverding. Jahli chiqib matmussa xotinini so'kibdi. Ketgan qo'yi uchun ham alamini to'kibdi debdi. "O xotin, sen eringa nodon gapni deb qo'yding. Nima bo'ldi? Yo qarib es xushingni yeb qo'yding? Ye, hab boboy qo'li dutorda yugursa yugurgandir. Sho'rli kerak pardani topolmay qidirgandir. To'g'rimi? Ha, endi men kuy chalganda og'zingni yum, jim debdi. Bobong parda qidirgan, men uni topdim debdi. Shunday qilib matmussa xotinini yengibdi, ketgan qo'yi uchun ham alamini to'kibdi. Alqissa shu mashoqlar qidirishni tashlasin, kerak pardani topgan matmussalar yashasin. O'zim bo'lsam kerak, o'zimga muxlis. Bunga qarsak chalmay ilojimiz yo'q, qarsak chalmaydiganini aytmaysiz siz. Rahmat. Ustozoda Samandar Hamroqulov, sog' bo'ling. Rahmat. Bizni aktyorlik mahoratida, san'at oliygohida bizga dars bergan ustozlarimizga rahmat deyman. Biz esa davom etamiz aziz tomoshabin do'stlar. Bizda kayfiyat zo'r va bayramona. Lola xonam charchamadi deb o'ylayman. Ko'p ketib oziq qoldi, kechqisi yo'q. Endi muxlislarimiz maza qilishyapti-da. Shoxidan bo'lsin, bir yaxshi bir shoxlaridan. Sho'x qo'shiqlarimizdan, muxlislarimizni yaxshi ko'rgan qo'shiqlardan uni so'rashgan ham juda ham. Bu gala, dashli gala. Bu dalar, dashli gala. Keyin yomg'ir degan ashulangizni menimcha ijro etdingiz-a, lekin juda ham ko'pchilik so'rayapti shu ashulani. Shu qo'shiq hozir sho'x ashula aytib, undan keyin talablarga binoan. Takroran. Ha, yana ijro etdingiz keyin. Rahmat. Rahmat. Bu gala, dashli gala. Dashli gala.
taşlı gala, cengalı taşlı gala. Öltürem yar gelmeye, gözlerin yaşlı gala. Bu gala taşlı gala, cengalı taşlı gala. Öltürem yar gelmeye, gözlerin yaşlı gala. Taşlı gala, cengalı taşlı gala. Öltürem yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Bu gala taşlı gala, cengalı taşlı gala. Öltürem yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Tamoşa qilib turgan muxlislarimizning nomlaridan sizga minnatdorchilik bildiraman. Rahmat sizlarga ham katta rahmat. Yurtimizdan va yer yuzidan xudoim shunaqangi bir hozirgi paytdagi butun dunyoda tarqayotgan koronavirus pandemiyasini tezroq ko'tarishini va bu balolar daf bo'lishini tilab qolamiz. Buxorodagi bo'lgan Sirdaryodagi bo'lgan noxush voqealar ilohim ko'rgan ko'chirgan kechirganimiz shu bo'lsin. Qaytib bunaqangi holatlar bo'lmasin. Xalqimizda faqat yaxshi kunlar, yaxshi to'ylar bo'lsin deymiz. Tomoshabinlarimizdan xayrlashar ekanmiz. Sizlar ko'rsatuvimiz so'ngida vatan to'g'risida siz vatanni madh etadigan qo'shiqlarni juda ham ko'p yaxshi tadbirlarda ijro etgansiz. Bitta qo'shiq iltimos qilardik. Imkoni bormi bir vatan? Albatta, albatta. Jonajon vatanimizni madh etadigan qo'shiqlarimiz juda ham ko'p. Avvalambor sizlarga ham rahmat aytib qo'ymoqchiman, barcha yurtdoshlarimizga, muxlislarimizga. Endi karantin davrida tayyorgarligimiz juda ham ko'p bo'lmagani uchun balkim kamchiliklar bo'lsa, men oldindan uzr so'rayman. Lekin nima dedim, jonli to'g'ridan-to'g'ri muxlislarimiz bilan g'oyibona ko'rishgandan juda ham xursandman, xizmat qilganimdan juda ham xursandman. Ilohim aytganingizdek, mana shu balolar daf bo'lsin, yaxshi kunlar kelsin. To'y hashamlar bo'lsin, biz xizmatda bo'laylik, xudo xolisa. Barcha yigitlarimizga, hamma operator yigitlarimizga rahmat aytib qolaman. Agar e'tibor berayotgan bo'lsanglar, Lolaxonni hattoki gapirayotganda ham ovozlari sekin o'tirishi albatta ozgina bo'g'ildim. Bo'lganligi uchun o'rtoqlar. Bo'lmasa, oddiy holatda ovozni bunaqangi holatga kelish qiyin. Rahmat sizga Lolaxon, sog' bo'ling. Hammaga omonlik tilaymiz va
Vatan to'g'risidagi. Albatta, marhamat. Vatan to'g'risidagi qo'shiqimiz sizlar uchun. Vatanimizga ko'z tegmasin. O'zbekiston